Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rishingiz mumkin, Go'zal Fay savdo markaziga kelganmiz. Bu yoqda juda ham katta yangiliklar. Xudo xohlasa, qulflarni go'zalligini, asalligini qarang. Kattalari ham bor, undan kichiklari ham bor. Xudo xohlasa, bu yoqda har xil ko'katlar, urug'larimiz ham kelib qolibdi. Mabodo Surxondaryodan kelgan. Juda, xudo xohlasa, ta'mi yaxshi. Xudo xohlasa, tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa, o'zimiz ham bir yeb ko'rmoqchimiz ta'mini. Xudo xohlasa, bu yoqda har xil yangilik urug'larimiz, bu yoqda ona yer saxovati, ya'ni mevalar, bu yoqda har xil dala mahsulotlari ham bor. Kelasizlar. Mana yer qulplari, xudo xohlasa, zo'r. Yer qulplari bormi? Qani, Yerinki. ko'rsatinglar. Mana Ha, заказное, mana. заказное. Mana. Kerak bo'lsa, yer qulplari o'sha местный si deyiladimi? O'sha местный deyiladi. Местный bor edi, mana Izabella bor. Izabella. Uni malinaligimi? Malinali, mana shu Izabella, malinali. Izabella ekan, ha. Kelaverasizlar, hozir yangi tayyorlab qo'yishgan. Har kun yangilik keladimi, aka bulardan? Har kun yangi keladi, Yangi keladi. inshaalloh. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Do'konda ham assortimentlar katta, kelaverasizlar. Sizlarga do'konni ham bitta ko'rsataylik, hurmatli kuzatuvchilar. Bu yoqda har xil assortiment, suvlar assortimenti. Bu yoqda sut mahsulotlari, kolbasa, go'sht mahsulotlari ham bor. Bu yoqda har xil shirinliklar. Bu yoqda aksiyadagi bo'lgan mahsulotlar. Archa, qurt mahsulotlari ham bor. Xudo kelaverasizlar, hamma assorti bokslardan buyurib qo'yganmiz. Har xil quruq mevalar, pistalar, do'st, narxi arzon narxida kelaverasizlar. Har xil farzandlarning o'yinchoqlar ham bor. Bu yoqda choylarning assortimenti. Choylarning ham har xil assortimentlari bor. Bu yoqda, hop, har xil konservaning bo'limi. Yog'lar ham hozir narxlari arzon narxida. Asmoxon Bakery mahsulotlari ham bor. Asmoxon mahsulotlari, ya'ni xudo xohlasa, qarani, срок larni ham qo'yishibdi. Kenyolar sog' bo'lsin. Hurmatli kuzatuvchilar, mumtozlar ham bor. Sifatni qadrlovchilar uchun hozir kelaversa, narx-navolar o'ta нереальный arzon narxida. Xudo xohlasa, har xil ullar bor, bunaqangi mumtozi, har xillari bor. Ko'rishingiz mumkin. Kelaversa, narx-navolar arzon narxida.